Tabriklar va xushxabarlar. Bugun Islom bank aksioner tijorat banki tomonidan uchrashuvimizda sizlarga kredit turlarimiz, yangi mahsulotlarimiz, plastik kartalar, xalqaro pul o'tkazmalari bo'yicha qiziqtirgan savollar bo'lsa, javob tayyor o'tishimiz mumkin. Hozir bizada yangi kredit продукт imiz haqida, kelajak uyida deb aytiladigan ipoteka mahsuloti haqida ma'lumot berib o'taman. Bu kredit mahsulotimiz yillik 18% miqdorida ajratiladi. Boshlang'ich to'lov 20%dan boshlanadi. Toshkent shahri uchun maksimal summa 420 million. Boshqa viloyatlar uchun 330 milliongacha kredit miqdori ajratiladi. Shu bilan birga, agarda qarz oluvchi boshlang'ich badal miqdorini ko'proq shakllantirsa, shunga qarab foiz ham arzon bo'lishi mumkin. Buni afzallik taraflari yangi qurilgan ko'p qavatli ijaradan kvartira olish uchun yaxshi bo'lishi uchun ishlab chiqarilgan. Marhamat, shu bo'yicha, kredit turimiz bo'yicha savollar bo'lsa, berishingiz mumkin.